ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham agar bir zot yig'lasa chin dildan ham onam yig'lar onam yig'lar onam sig'may qolsam shunday keng bu jahona osmonlarga ruhim bo'lsa ravona jonsiz tanim ustida ham parvona onam yig'lar onam yig'lar onam tonar bo'lsa qo'limdagi tor dunyo uch kun o'tmay unutkay do'st yor dunyo yer ko'kni titratib zor zor dunyo onam yig'lar onam yig'lar onam gulday kulib yurmasmidi o'g'lim deb ko'rib ko'nglim to'lmasmidi o'g'lim deb onang o'lsa bo'lmasmidi o'g'lim deb onam yig'lar onam yig'lar onam ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham agar bir zot yig'lasa chin dildan ham onam yig'lar onam yig'lar onam